Akalar, bozor ko'chdi deb shoshilmangizlar. Bolalar dunyosida katta aksiyani e'lon qilamiz. Aksiya davom etmoqda. Yuring. Сколько было дорог. Aksiya. Chiroyligina, качество li, sifatli. Mana, e'tibor berasiz. Chiroyli, качество li. Jaqqa javob, tilga javob. Eksklyuziv xabar, erkin ijod, rasmiy munosabat. Bolalar dunyosida. Bolalar dunyosida. Любой turda, любой turdagi Xitoy kiyimlari. Parchalab tashlayman yo sotib beraymi oldingda. Sotish narsa emas, ketdik. Aksiyaga e'lon berdik Adidas. Adidas oq, malla, ko'k, jinsi, polo, ola birinchi. Mana jinsi shortiklar. Kelyapsizlar, kommentariya yozuvdilaring. Yozgi futbolkalarga aksiya e'lon qilib bering dedingiz. Bozor ko'chsa ko'chib ketaversin. Hunarmand bolalar dunyosida aksiya bombasi bo'ladi. Kidiraveramiz. Mana ketdi. Боится слегка. 90 mingdan sotilgan shortik futbolkalarimizni yozgi aksiyasiga e'lon qilamiz. Narxlarini.